Tong otishini ko'raman deb shunaqa joyga kelaman deb o'ylamagandim. Bu yoqqa qaranglar. Voy dod. Voy mashalloh. Allohimni yaratgan tabiatini go'zalligini qaranglar. Uy, rulga qarang. Yo'l ham tugadi o'zi. Yo'l tugadi, Saturn. Yo'lga qara. Rulda kim bor? Rulda o'zing. Iye. Voy, o'zim ekanman rulda, do'stlar. Mana shu joyda ozgina o'tirib, onasini sizlarga tushib tabiatni ko'rsataman. Qora ko'la sal o'chirib qo'yamiz bular. Yo bismillah. Voy oyog'im. Mashalloh. Allohning ne'matini qaranglar, do'stlar. Voy dod, go'zallikni qaranglar. He he. Mana bu joy yomon a, qaranglar. Yaqinlashtirsak. Oh. Mashalloh, shunaqa joylarga kelib bir ko'ngilni bir tinchlantirib olish kerak. Yana daraxt oldiga boraman hozir. Shunaqa gap, sizlarga maslahat beraman. Mana shu joy uchun bitta like bosinglar. Shu joyni bitta skrinshot qilsalaringiz bomba rasm bo'ladi-da.